assalomu alaykum kanalimiz obunachilari kanalimizga xush kelibsizlar bugungi darsimiz мужской ko'йlakka qanday qilib стойка yoqqa o'rnatamiz mana shu haqida bo'ladi ko'ylagimiz заходli bir biriga bir yarim santimetrdan o'tadi ko'ylagimizni yelkasini va yon taraflarini ulab tikib olganimizdan keyin mana shunday qo'yib turib bir tarafdan 3 santimetr belgilaymiz Ayollarning ko'ylagida tugmamiz chap tarafda bo'lardi endi erkaklarnikida esa o'ng tarafda bo'ladi shuning uchun chap taraf o'ng tarafni ustiga yopiladi mana shu 3 santimetrni yana o'rtasidan bo'lib 1,5 yarim santimetr qilib belgi qo'yib olamiz endi teng buklab turib shu bo'ynini shu belgilagan joyimizgacha belgilab olamiz 22 ikki santimetr chiqdi endi stoyka yoqamiz uchun andoza olamiz 22 ikki santimetr o'lchaymiz shu yerdan ni 2 ga bo'lib 11 bir qilib belgi qo'yib olamiz mana shu tomon buklangan taraf bo'ladi shu yerdan 3,5 yarim belgi qo'yamiz endi xohlaganlar 4 santimetr yoki 4,5 yarim qilishlari ham mumkin bu yer oldi bo'ladi mana shu joydan 2,5 yarim santimetr ko'taramiz bu yerdan mana shu bo'yni tarafdan santimetrimizni ushlab turib mana shunday qilib aylantirib shu yerga belgi qo'yib olamiz 11 bir santimetr qo'ygan joyimizdan chizib olib hamma joyini uch yarim santimetrdan qilib belgilab chizib olamiz bu yerda o'rtasidan bo'lib turib pastga 0.5 sm qilib belgilab aylantirib chizib olamiz shu joyini xohlaganlar to'rtburchak bo'yicha qoldirsa ham bo'laveradi xohlaganlar mana shunday qilib yumaloq qilib chizib qo'ysak ham bo'laveradi mana shu joyini ham tekislab turib qiyib olamiz endi yoqamizni butun bitta bo'lib chiqishi uchun flizeringni buflab turib andaaizni qo'yib turib qiyib olamiz tepa tarafidan chakka nol besh santimetr past tomonidan bir bir yarim santimetr qoldirib qiyib olamiz shu flizrindan xuddi shunday qilib ikkita qiyib materialga yopishtirib olamiz va o'ng tarafini bir birini ustiga qo'yib turib nol besh santimetr qilib tikib olamiz endi tikib bo'lganimizdan keyin past tarafini mana shu bir bir yarim santimetr qolgan joyini bir, -bir, bir tarafini bir yarim santimetr qilib buklasak bir tarafini sal undan ko'ra bir ikki millimetrga kengroq qilib dazmol qilib tayyor qilib olamiz ko'ylagimizni oldidan 3 santimetr o'lchovdik va yana bir yarim santimetr o'lchaganmiz endi shu buklangan joyda orqa tarafga yuklab turib shu yerdan yana bir yarim santimetr belgilab turib shu joyda tikib olamiz shu yerni tikib bo'lganimizdan keyin chakka yetkizmasdan mana shu burchakni qiyib olib tashlaymiz va shu tikkan joyimizni yonidan bir santimetrga qiyib olamiz shu yerdan o'ng tarafini qilganimizdan keyin shu yerdagi mana shu bir santimetr joydan shu chizilgan joydan yoqamizni qo'yib ketamiz bu o'ng tarafi bu esa chap tarafida shunday ko'rinadi ko'ylagimizni bo'yniga o'rtasiga belgi qo'yib olamiz yoqani ham o'rtasiga belgi qo'yiladi va mana shu yoqani ensiz tarafidan boshlab turib chakini mana shu chekkaga keltirib turib yoqamizni qo'yib ketamiz buklab dazmol qilganimizni izidan tikib ketamiz endi bir tarafini tikib olganimizdan keyin mana shu chakini tepaga qaratib turib dazmol qilamiz va ustidan yoqani ikkinchi tarafini yopib turib shu chekadan 0,1 bir santimetr qilib chak yurgizib chiqamiz ichkaridan nol bir santimetr qilib chak yurgizganimizda tashqaridan chakki hechham ko'rinmaydi tagida qoladi